Xalqning joniga jon, dardiga darmon soha. Xastatanalarga yangi ritm berayotgan islohotlar, nafaqat tizimga, balki insonlarga manfaat keltirayotgan yangiliklar. Bu milliy tibbiyot tizimi. Aytish kerakki, so'nggi yillarda aholiga malakali va sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish yanada ortyapti. Xususan Andijonda ham. Bugungi kunda viloyatdagi 246 ta tibbiyot muassasalari 3 milliondan ziyod aholiga xizmat ko'rsatmoqda. 2022 yilda ularning ko'pida ta'mirlash hamda zamon talablariga moslashtirish ishlari olib borildi. Ularning eng yiriklari qatorida viloyat perinatal markazini ham aytish mumkin. Viloyat perinatal markazining 100 o'ringa mo'ljallangan yangi binosi 2022 yilda foydalanishga topshirildi. Faqatgina bino emas, balki tibbiy jihozlar ham yangilandi. Natijada homilador ayollar hamda chaqaloqlar uchun tibbiy xizmat ko'rsatish sifati yanada ortdi. 2023 yilni tahlil qiladigan bo'lsak, bugunga qadar aynan mana shu markazning o'zida 800 ta ayollar uchun xizmatlar ko'rsatildi hamda 482 ta tug'ruq jarayonlari amalga oshirildi. Andijon viloyat prinatal markazi 200 o'ringa mo'ljallangan. Shu prinatal markazimizda 2022 yilda yangi 100 o'rinli bino qurilib topshirildi. Birinchi qavatda qabulxona, ikkinchi qavatda homiladorlar bo'limi va uchinchi qavatda chaqaloqlar reanimatsiya bo'limi va yangi tug'ilgan chaqaloqlarni OPN, bu chaqaloqlar xastalik bo'limi joylashgan. Bu prinatal markazimizda yiliga 19 ming ayolga yordam ko'rsatiladi. 22 yilda bizda tug'ruqlarimiz 8900 ta bo'ldi. 23 xil turdagi tibbiy jihozlarda 5 milliard 900 million so'mli jihozlar olib kelindi. Shulardan 22 yilda 2 milliard 300 million so'mli tibbiy jihozlar keldi. 3 kunlarda kutyapmiz 13 turdagi 23 tibbiy jihoz. Bular ham 5 milliard 650 million so'mli apparaturalar. Bular endi yana ham bizning ishimizning samaradorligini yaxshilaydi. Chala tug'ilgan bolalar ko'proq tug'iladi bizda. Bunda biz CPAP apparatlar, BBTRM apparatlari, bu isitgich bilan stollarimiz, QVS apparatlari, bular yana ham bu chaqaloqlarga yaxshiroq xizmat ko'rsatiladi. Bu apparatlar bizga juda ham kerak edi. Oldingi yillarda 2 ta yoki 3 ta CPAP apparatimiz bor edi. Viloyat bo'yicha chala tug'ilgan chaqaloqlar hammasi bizga kelardi. Bularga vaqtida yetarli yordam berila olmardi. Nimaga deganingizda, bitta apparatda CPAPda bitta chaqaloq yotardi. Undan olib boshqasiga bera olmaymiz u. Shunda qiynalib qolardik. Endi hozir har bitta chaqaloqqa yetarli bo'lyaptiki, bir vaqtda yoshi qancha bo'lsa ham shuncha bolaga yordam ko'rsata olamiz deb ancha bizga yengillik bo'lib, shundan biz ham xursand bo'lib turibmiz. Bugun dunyoga kelgan chaqaloq ertaga yurtning kelajagini rivojlantirishda asosiy kuchga aylanadi. Shu sabab ularning sog'lom dunyoga kelishi, erkin ulg'ayishi muhim. Sog'lom genofond esa eng avvalo onadan boshlanadi. Shunday ekan, onalik va bolalik haqida qayg'urish, ularga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini yangi bosqichga olib chiqish uchun katta e'tibor va yirik sarmoya ajratilmoqda. Natijada hududlarda ham mutlaqo zamonaviy tug'ruq komplekslari bo'y ko'rsatyapti. Prezidentimiz qarori bo'yicha biz Andijon viloyatida Paxtaobod, Qo'rg'ontepa, Shahrixon tumanlaridagi tashkil etilayotgan prinatal markazlarda ham bizdan qolishmaydigan sharoitlar yaratilyapti. Bular yana ham ayollar uzog'ini yaqin qiladi. Sifatli tibbiy yordam ko'rsatishga qulaylik yaratadi. Prezidentimiz tomonidan tibbiyotga qilayotgan e'tibori birgina dori ta'minotida ham bilinyapti. Avvallari ayollarimizga dori ta'minoti 30% bo'lardi. Hozirgi vaqtda 70%ga, 75%ga ko'tarildi. Keyin markazimizda 21 yildan boshlab yuqori tinalik operatsiyalar qilishni boshladik. Bular bizni umumiy ginekologik operatsiyalarimiz 20%ini tashkil qilyapti. Markazimizda 4 ta tibbiyot fanlari nomzodilari ishlaydi. Bularga prezidentimiz qarori bilan 30% ustamalar to'lanishni boshladi. Bularga qarab yosh shifokorlarimiz ham o'z ustidan ishlab, izlanishni boshladi. Bu ham ayollarimizga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatni sifatini oshirishga olib keladi.
21 milyard so'mlik investitsiya evaziga endilikda har bir bo'limda sharoitlar yaxshilandi. Ayniqsa chaqaloqlar reanimatsiya bo'limining zaruriy jihozlari ehtiyoj uchun yetarli darajaga keldi. Tahlillarimizni respublika ixtisoslashgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Andijon filiali misolida davom ettiramiz. Shifoxonaga 2020 yili terining surunkali kasalliklarini davolash maqsadida 7 fizomuolaja apparatlar olib kelindi. Va unga qadar barcha bemorlar faqatgina poytaxtga borib ushbu muolajani amalga oshirar edi. Endilikda esa masofalar qisqardi, sharoit yaxshilandi. Ushbu zamonaviy jihozlar terining turli darajadagi kasalliklarni davolashda qo'l kelmoqda. Faqat Andijondagi bemorlargagina emas, hatto qo'shni davlatlar va barcha viloyatlar aholisi uchun xizmat ko'rsatilyapti. Xo'sh, bugunga qadar so'nggi texnologiyalar yordamida qancha bemorga yordam ko'rsatildi? Natijadorlik qanday? Olib kelingan zamonaviy apparatlardan biri Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan PU apparati bo'lib turib, bu terining oq dog'lari, undan tashqari psoriaz kasalligi, terining surunkali kasalligini davolashda juda ham dunyo bo'yicha eng oxirgi rusumli apparatlar hisoblanib, bular hozirgi kunda kasallikni davolashda 100% effekt bilan ajralib turadigan apparatlar bor. Undan tashqari eksmer svetimiz bor. Eksmer svetimiz ham bu kasalliklarni chegaralangan turlarni davolashda juda ham qo'l keladigan apparatlar hisoblanadi. Undan tashqari, Buyuk Britaniyada ishlab chiqilgan Beetle 5000 apparatimiz bor. Beetle 5000 apparatimizda o'zini 4 ta funksiyasi bor. Magnit funksiyasi bor, elektroforez, lazer, ultratovush nuri bilan davolash xususiyati bor. Undan tashqari, Xitoy Xalq Respublikasi ishlab chiqarilgan sod va lazerimiz bor. Bu apparatimiz kosmetolog nuqsonlar, masalan, tug'ma xol, papilloma, kandiloma, tug'ma teridagi nuqsonlarni davolashda juda ham samaradorligi yuqori. Bir yil ichida 369 nafar poytaxtga boradigan bemorlarni shu yerda davolashga erishdik. Qirg'iziston Respublikasidan 16 nafar, Rossiya davlatidan 1 nafar, Turkiyadan 1 nafar, undan tashqari viloyatlardan jami bo'lib 61 nafar bemorda davolashga erishdik 2022 yil davomida. Tibbiyotdagi islohotlar sabab yo'llari yaqin, mushkullari oson bo'lgan bemorlar o'zgarishlardan mamnun. To'g'rida, har bir muolajasi 40 kunlab davom etadigan kasalligi uchun shifoni poytaxtdan qidirib, vaqtni ham, naqdni ham yo'lga sarflash ortda qoldi. Respublikadan qolishmaydigan tibbiy xizmat endi o'z hududida. Kelganimga 10 kun bo'ldi. O'zgarishlar yaxshi. Bu yerga dorilarni yo'qolgan apparatlar olib kelinibdi. Ilgari bunday sharoit yo'q edi. Muolajalar Toshkentga borsa ham vaqti ketadi, ham ortiqcha xarajat bo'lar edi. Mana endi hamma yo'q o'zimizda bor. Asosiy vazifamiz tibbiyot sohasini yuqori samara bilan ishlaydigan chinakam xalqchil tizimga aylantirishdan iborat. Davlatimiz rahbari shunday degan edi. Bu borada esa sog'liqni saqlashning birlamchi bo'g'ini muhim kuchdir. Ya'ni yurtdoshlarimizning salomatligini himoya qilish, kasalliklarni erta aniqlash va oldini olishda birlamchi tibbiyot muassasalarining o'rni katta. Shu sababdan ularning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, laboratoriya, diagnostika, davolash tizimidagi zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlash sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishga zamin bo'ladi. 2022 yil Andijon viloyatida 25 ta tibbiyot muassasalarining qurilish, rekonstruksiya ishlari uchun 173 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Xizmat sifati yaxshilandi. Qolaversa, chekka tibbiy sanitariya muassasalariga uzoq bo'lgan 592 ta mahallada tibbiyot punktlari tashkil etildi. Bunga yana qo'shimcha yana bu 2023 yilda buni davom ettirish maqsadi yana 10 dan ortiq yana mahalla tibbiy punktlarni yaratish maqsad qilingan. Birlamchi tibbiy tizimda yana qo'shimcha rejalarimizdan 3 ta katta loyiha amalga oshirmoqchimiz. Bunda ixtisoslashgan markazlar bilan birgalikda oliy o'quv yurtimiz 3 ta, ya'ni onkologik xastaliklarni erta aniqlash va davolash, endokrin kasalliklarni erta aniqlash davolashi, shu bilan birga yurak qon tomir kasalliklarini erta aniqlab bemorlarda erta yordam ko'rsatishda davolash usullarini yo'lga qo'yishda rejalashtirganmiz. Profilaktikamiz asosiy maqsadi xonadon bay yurib bemorlarda kasalliklarni birinchi bosqichida aniqlab erta davolash usullarini yo'lga qo'yishga qaratilgan, bemorlarda 3-4 darajali kasallikka o'tib ketishini oldini olishga
erişamiz. 2022 yılda bir qancha bunyodkorlik ishlari amalga oshirilgan bo'lsa, 2023 yılda o'zida 3 ta oila shifokorlik punkti va 10 ta oila poliklinikalar yangi rekonstruksiya ishlari olib borish rejalashtirilgan. Bu bilan chekka hududlarimizda ham shahardan qolishmaydigan darajada malakali tibbiy xizmat ko'rsatishga sharoitlar yaratildi. Bundan tashqari davlatimiz rahbarining aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qaroriga asosan tez tibbiy yordam xizmati hamda tibbiy avtoxo'jaliklar negizida Respublika tez tibbiy yordam markazi va uning 14 ta hududiy filialini tashkil etish belgilangan edi. Unga ko'ra, Andijonda ish boshlagan yangi markaz yangi imkoniyatlarni ham taqdim etdi. 2022 yilda viloyatimiz tibbiyotida yana bitta katta o'zgarishlardan biri bu kol markaz tez tibbiy yordamni takomillashtirganligi bo'lib, bunda bemorlarimizga to'g'ridan-to'g'ri onlayn xizmat tashkil qilingan. Bunda to'g'ridan-to'g'ri 60 ta dispetcherimiz o'tirib, onlayn qabul qoladi. Bu bilan ham qog'ozbozlikni kamaytirish maqsadimiz, ham undan tashqari tez tibbiy yordam brigadalarimizning bemorlarga yetib borish vaqtini keskin qisqartirishga erishiladi. Albatta, og'ir holatdagi bemorlarning chaqiruviga yetib borishda soniyalar ham muhim. Ana shu oltin daqiqalarni tejab qolishda markazlashgan tizimning joriy etilishi ijobiy samara bermoqda. Chaqiruvga tibbiy brigada yetib borgungacha bo'lgan holatlarda bizda tibbiy maslahat brigadalari ish faoliyati yo'lga qo'yilgan. Bu chaqiruvga ketayotgan brigada yetib borguncha bemorga, bemorning umumiy holatidan, shikoyatlardan kelib chiqqan holatda tibbiy maslahatlar berib turadi. Bu birinchi o'rinda keskin holatlarni oldini olishga xizmat qiladi. Ko'p holatlarda tibbiy maslahatlarimiz hisobiga chaqiruvlarimiz soni keskin kamayapti. Sarhisob qilsak, tibbiyotning har bir yo'nalishida o'zgarishlar katta, lekin eng so'nggi dastgohlar bo'ladimi yoki zamonaviy binolar, agar malakali kadrlar bo'lmasa befoyda. Andijonda bu borada ham namuna qilib ko'rsatishga arzirli yangiliklar talaygina. Qaror qabul qilindi, shu Andijon davlat tibbiyot institutining va klinikasini tubdan takomillashtirish to'g'risida. Shu qarorga ko'ra yangi bo'limlar ochilish rejalashtirildi. Bu endoxirurgiya, endo urologiya, rentgen endovaskulyar xirurgiya, tibbiy genetika, nevrologiya, transplantologiya, kardiya xirurgiya shu bo'limlar ochilish rejalashtirildi va yangi immunogenetik laboratoriya ham rejalashtirildi. Eng quvonarlisi shu klinika qoshida Andijon davlat tibbiyot instituti talabalari uchun 1000 o'rinli yangi o'quv bino qurilib bitkazilmoqda. Va bu o'quv binoda talabalarga sifatli ta'lim olish uchun hamma sharoitlar bo'ladi va shinamxonalar, laboratoriyalar, simulyatsion markaz. Simulyatsion markaz nimaga kerak? Nazariy bilimini shu mulyajlarda mustahkamlaydi. Shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, mana shu oxirgi kurs talabalar darslarini tibbiyot muassasalarida o'tyapti. Xalqaro tashkilotlar bilan qo'shma ta'lim standartlari ishlab kelyapti. Mana Rossiya Federatsiyasining Dog'iston tibbiyot universiteti bilan stomatologiya yo'nalishi bo'yicha 3:2. 36 nafar talabalarimiz 3 yil bizda o'qsa, oxirgi 2 yilini Dog'istonda davom etishyapti. Yana Ural tibbiyot instituti bilan pediatriya yo'nalishi bo'yicha 3:3. 3 yil bizda o'qiydi, 3 yil oxirgi kurslarini Ural tibbiyot universiteti bilan. Shu kabi qo'shma ta'lim dasturlari Koreya, Xitoy bilan ham imzolangan. Hozirda klinikada qurilish bunyodkorlik ishlari avjida. Bo'limlar Germaniya va Yevropadan keltirilgan eng so'nggi tibbiy jihozlar bilan ta'minlanmoqda. Uning ishga tushishi esa joriy yilning katta yutuqlaridan biri bo'ladi. Ya'ni tibbiyotning ertasi uchun munosib kadrlar zaxirasini shakllantiruvchi zamonaviy tizim yaratiladi.